o'zbekiston prezidentining o'n ikkinchi oktyabr kuni ozariy hamkasbi ilhom aliyev bilan zugulba saroyida o'tadigan muzokaralari kun tartibiga oid xabarlar anchagina siyrak ozariy xabar agentliklarining yozishicha ikkala prezident o'zaro munosabatlarni qamrab oluvchi qator masalalar jumladan siyosiy muloqotni oshirish mintaqaviy xavfsizlikni ta'minlashda birgalikda harakat qilish o'zaro savdo iqtisodiy aloqalar va transport kommunikatsiyalarini rivojlantirishga oid masalalarni muhokama qiladi karim va so'zlashuvining bu kabi quruq va zerikarli rasmiy xabarlarda yozilmaydigan nozik jihatlari siyosatshunoslar nazdida anchayin qiziq rasmiy matbuot hech qachon e'tibor qaratmaydigan jihatlardan biri bu so'zlashib o'tayotgan vaqtda ikkala davlat rahbari tushib qolgan tashqi munosabatlar vaziyatidir xususan keyingi oylarda rossiya va o'zbekiston o'rtasidagi munosabatlar sovuqlashgandan sovuqlashmoqda ikki ming beshinchi yil andijon voqealaridan so'ng aqsh va yevropa ittifoqiga nisbatan to'nini teskari kiygan islom karimov amerika harbiylarini mamlakat hududidan qanday osonlik bilan haydab solgan bo'lsa ikki ming o'n ikkinchi yil yoziga kelib o'zbekistondagi rossiya shirkatlarini ham xuddi shunday mamlakatdan chiq yubordi kreml yetagidagi klublarni bepisandlarcha tark etdi ikki ming beshinchi yil yozi va kuzida karimov aksil amerika ruhidagi harakatlari uchun pekin va moskvadan tayanch topgan bo'lsa ikki ming o'n ikkinchi yilga kelib tashqi siyosat vektori yana g'arbga tomon belgilandi va bugunga kelib karimov o'z aksil rossiya harakatlari uchun qo'llov va tayanch qidirmoqda bundan avval ikki marotaba prezidentlikka saylanganidan so'ng o'z xorijiy safarini strategik ittifoqchi ko'rilgan toshkentdan boshlagan vladimir putinning joriy muddati toshkentni aylanib o'tish bilan xarakterlanmoqda yigirmanchi sentyabr kuni bishkekda o'tkazilgan muzokaralari natijasida rossiya va qirg'iziston prezidenti oltita shartnoma imzoladi ular orasida toshkent hukumati tish tirnog'i bilan qarshi chiqayotgan qambarata bir gesi hamda yuqori norin ges kaskadlarini qurish va hamkorlikda foydalanish to'g'risidagi shartnomalar bor bunday kelishuv bilan kreml toshkentga qo'lingdan nima ham kelardi degandek qildi tojik prezidenti imomali rahmon tug'ilgan kunda dushanbaga kelgan putin beshinchi oktyabr kuni bu yerda ham toshkent hovlisiga yana tosh otdi garchi rog'in qurilishi borasida toshkentga qarshi aniq tiniq bayonot bermagan bo'lsa ham putin istalgan payt tojikistondagi o'zbekiston manfaatlarini toshkentga zid yo'lga solish qo'lidan kelishidan pisanda qildi mintaqadagi asosiy daryolar quyisida joylashgan o'zbekistonning eng nozik joyi bo'lmish suv muammosida toshkent muxoliflari yonini olish orqali putin karimovni jiddiy xavotirga solib qo'ydi putinning bishkek va dushanba safarlari oldi ketida ko'p o'tmay sssrdoshlarnikiga mehmonga yurmaydigan islom karimov ostona ashxobod va o'n birinchi oktyabr kuni endi bakuga safar qildi kuzatuvchilarga ko'ra bu safarlardan maqsad rossiyaning post sovet hududidagi agressiv siyosatini jilovlashga qodir kuchli koalitsiya tuzishdir karimovning tog'li qorabog' mojarosida rossiya va armaniston kabi kh a'zosi bo'lgan davlatlar emas balki ozarbayjon pozitsiyasini ochiq qo'llagani bakuda alohida qadrlanadi va karimovga kreml bosimini qaytarish uchun tayanch lozim bo'lsa baku bunday tayanch berishga tayyor karimovning baku safarini sharhlagan ozarbayjon parlamenti qoshidagi tashqi aloqalar qo'mitasi a'zosi taniqli siyosatshunos rasim musabekov o'n birinchi oktyabr kuni ozodlik bilan suhbatda shunday bayonot berdi я думаю что такая поддержка нужна взаимная потому что давление которое россия наращивает по всему посоветском пространству ощущает не только узбекистан ощущает и ozarbayjon bunday tayanch bugun faqat karimovga emas balki bizga ham kerak zotan rossiyaning post sovet hududida kuchayib borayotgan bosimni uh, o'z tanasida his qilayotgan faqat toshkent emas bu safda baku ham bor shu bois rossiyaning bu hududdagi agressiv xatti harakatlarni jilovlash uchun o'zbekiston va ozarbayjon pozitsiyasining konsolidatsiya qilinishi o'ta muhimdir deydi ozariy parlamenti deputati va siyosatshunos <imles> musabekov toshkent va baku birgalikda moskva bosqichma bosqich kuchaytirayotgan bosimni to'xtatish uchun nimalar qilishi mumkin degan savolga mulohaza yuritgan rasim musabekov ikkala davlat ixtiyorida bu maqsadda qo'llash mumkin bo'lgan qator siyosiy va iqtisodiy vositalar borligini aytadi не только экономический есть различного рода политические площадки на которых ну та же самая снг на котором россия пытается продавливать собственные bu faqatgina rossiya manfaatiga xizmat qilmaydigan energetik loyihalardagi hamkorlikgina emas moskvaga bosim o'tkazish uchun mdh doirasida siyosiy maydon bor olaylik moskva post sovet hududiga tiqishtirayotgan turli integratsion loyihalar ozarbayjon <imitation> ham o'zbekiston <imitation> ham hozircha bu loyihalarga alohida alohida qarshilik ko'rsatib keldi endilikda ikki davlatning o'z pozitsiyasini muvofiqlashtirib birgalikda rossiya rejalarini rad etishi putin uchun jiddiy bosim vositasi bo bo'lishi mumkin deydi ozarbayjon parlamenti qoshidagi tashqi aloqalar qo'mitasi a'zosi rasim musabekov ozodlik bilan suhbatda bilan suhbatda